Agar bu videoni o'tkazib borsangiz, 1 yildan keyin dunyo qanday buncha o'zgarib ketganini tushunmay qolasiz. So'nggi paytda AI bo'yicha juda katta yangiliklar chiqdi. Xitoyda gumanoid robot politsiya bilan birga patrulga chiqdi. Ha, oddiy odamlar orasida yana bir odam AI yordamida butun bir fantastik filmni chiqardi va bir haftada millionlab prosmotrlar yig'di. Ya'ni endi katta studiyalar bo'lishi shart emas. Boshqa bir robot odamlarga o'xshab sakrayapti, hatto tepishni o'rgandi. Robotlar endi faqat yurish emas, tanani boshqarishni ham o'rganyapti. Nvidia AI uchun milliardlab dollarlik kelishuvlarni qilyapti. Meta esa AI agentlar uchun katta startaplarni sotib olyapti. Sababi bitta, AI endi faqat gapiradigan narsa emas, AI endi ish bajaradigan kuchga aylanmoqda. Lekin ikkinchi qismda bundan ham qo'rqinchli joylari bor. AI endi faqat yordamchi emas, u odamlar o'rniga kontent yaratmoqda, pul ishlamoqda, ayrim joylarda nazoratdan ham chiqib ketmoqda. Ikkinchi qismda aynan shuni ko'rsataman.